Yaqinlash qiyin davom etdilar. Nahas qanalchan mana mantaga. Endi ana islasi. Yo, bomo se o'zingiz aytmaganingizdan odamlar obunachi ko'payib, nima deydi? Hali chop top ketib degan gap ham endagi. Aytsa 8 plus ashiram uchun. 8 plus qatardi. Nu udobni da qatdi. Full ekran. Shundan keyin qilasiz o'raga. Ey, men blaz ketaman. Bizim adam çıkan lekin tamam. Üç yok bitiz kat tepes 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 kat. Ha u ha. Bilmakka chiqib bo'ldi. Qayerda? Bemayar, bemayar. Ayni qasizda aytgan qaraydi odam ichida. Nima bo'ladi UMAR profil sotib yubor. Ish kerak bo'lar, ikkisidan. Yo, Bля, я нормально шли от меня на хуйсика. Он на его не Короче, хами укладчики, никто там тогда сел, который возле Ана, баба, варит. Здесь. Илюх, левее, левее смотри. Блять. Йордан кире. Яхши! Минус, блять, эй! Голову вверх лар, блядь, э? Лучший. Golu verta turaman, boshqasi turaman. Qarochi minus qilib tashaymiz, e. Biz bilan azlashmasam. Cho'chib turadimi, yo'q foramigimiz deb. Ikkisi yo'q, ha? Yo'q, men nerede? Nima gaplar? Yo'q, o'zgacha. Ana bo'ldimi? Odam yo'qmi? Yeah. Yeah.
Браво, стор, домой, дедушка, сюда, сюда. Джон, йо, гей. Аме. Прошу вопрос, тут есть, аме? Я твоя нега. Взяли, о, о, давай, я. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akalar. Likelarni bosamiz do'stlar. Assalomu alaykum, sunnat, va alaykum assalom. Ha? Targ'ing bulavorma. Mana de, mana bloklab qo'ydim-da, undan bugacha kirib kod degani ham sweet qilmadim. Shart uchib bo'ldi. Joni brat, hov. Nima gap, marbatan TikTokga video ishlayman, mana harakat qilaman do'stlar, texnik nosozlikda shunaqa bo'ldi. Ketdim aytdim, mo'z bordi. Men ketdim. Odam chiqamiz endi, qo'y. Vay, buni ustid qilmagan, aray. Rana. Yehu. Reaksiyani ko'ryapsizlarmi do'stlar? Prosta like bosadigan reaksiya bu. Sharxonda shu hokimiyat tarafdanmi men? Bu yerda yaqin joylardan. Ey, mayya. Davay akalar 31 ta odam tomosha qilyapti, lekin 24 ta xolos. Bolalar, davay qadam shoqalaylik. Senatordan salom. Yuraket, yuraket. Yuraket nima qilyapti? Yuraket. Ne kale ham o'tadi. Ey, menga kelding. Chat o'qiyapti turdim men. Bula noqonuniy o'yin bilan qilishyapti, meni orqamdan otdi bular. Granata tashlayapti. Minus do'stlar, UMAR uchun giroskopda o'ynaysizmi? Ha, kapitan PUBG mana bu narsa.